assalomu alaykum universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan qozonda ajoyib mazali somsalar tayyorlaymiz xuddi tandir somsadek mazali chiqadi har doimgidek idishimizga suv solib birinchi xamir qilishdan ishni boshlaymiz tuz solamiz Mahsulotlarning qanchaligini videoda ko'rsatmadim apisaniyada yozib qoldiraman chunki men ko'proq tayyorladim un solamiz tuz suv yaxshilab o'rta yumshoqlikda xamir qilamiz judayam xamiringlar yumshoq ham bo'lib ketmasin qattiq ham bo'lmasin o'rtacha xamir qilamiz xamirga yaxshilab mushlab ishlov berishimiz kerak xamirimizni zuvala qilib ustini yopib tindirgan mi qo'yib qo'yamiz xamirimiz tingandan keyin xamirn olib uchta yoki to'rtta zuvalaga bo'lib olamiz bularni ham kichkina zuvalachalar qilib idishimizga qo'yib ustini yopib yana 5-10 minut tindirib qo'yamiz shunda yaxshi yoyiladi zuvalachalarimizni bir chekkadan tingandan keyin yoyishni boshlaymiz unlab unlab yoyamiz oxirrog'ida kamroq un sepamiz boshida faqatgina ko'proq un sepib yoyish kerak shunda xamiringlar tez yoyiladi chekkalarini ko'proq yoyishga harakat qilinglar to'rtta xamirimizni ham bir xil kattalikda yoyib olamiz hamda endi erigan sariyog' surib chiqamiz ustiga ustiga ikkinchi xamirimizni ham yoyib xuddi shunaqa qilib bir tekis qilib chetlari bilan yoyib olamiz chiqib qolgan joylarini yetqizib qo'yamiz yetmay qolgan joylarini ustma ust qilib to'rtta qavatda birga saryog'lab yog'lab chiqamiz xohlaganlar mol yog'ida xohlaganlar eritilgan margarin yoki saryog' bilan yog'lashinglar mumkin mana to'rtinchi qavatini ham qo'yib oldim ustiga to'rtinchi qavatini ham xuddi shunaqa qilib ustiga tekislab olamiz hamda buni ham yaxshilab ustini yog'laymiz to'rtta yog'langan xamirimizni zich qilib o'rab olamiz albatta tandir somsagaqozon somsalarga shunaqa qilib zichroq qilib o'rash kerak bo'ladi xamirimiz tayyor bo'ldi endi buni kichkina zuvalachalarimizga kesib bo'lib olamiz hammasini xuddi shunaqa uch to'rt qavat qilib xamirni yog'lab o'rasanglar ko'rganinglardek shunaqa chiroyli qavatlari ko'p bo'lib chiqadi har doim somsaga men xuddi shu usulda xamir tayyorlayman orqasini ozgina bekitib zuvalachalarimizni yopib olamiz tandir somsaga quzun somsaga aynan ko'pchilik shu usulda tayyorlaydi. Tayyor zuvalachalarimizni olib laganga yoki boshqa idishga solib ustini yopamiz yaxshilab yopishimiz kerak холодилnikka ikki uch soatga qo'yib qo'yamiz bu orada go'shtlarimizni to'g'rab nachиnkasini tayyorlab olamiz xohlaganlar mol go'shtidan xohlaganlar qo'y go'shtidan foydalansanglar bo'ladi piyoz piyozni ham mayda qilib to'g'rab olamiz piyoz go'shtlarni albatta sharoitinglarga qarab ko'p kam qilib xohishinglarga qarab, qarab solaverasizlar ozgina dumba yog'i ham soldim manda go'sht yog'siz bo'lgani uchun tuz solamiz qora muruch hamda zira yaxshilab go'sht bilan piyozni aralashtiramiz faqat eziltirmasdan yengil yengil aralashtirishimiz kerak bo'ladi начиnkamiz tayyor endi xamirimizni olamiz xamir ham qotib judayam chiroyli bo'lib turgan bo'ladi hamda yoyishga oson bo'ladi tez yoyiladi xamirni o'rta yupqalikda yoyamiz judayam qalin emas judayam yupqa emas qozon somsaga tandirda yopilgandek bo'lgani uchun judayam yupqa yoyib yubormanglar o'rtacha qalinlikda bo'lsa xamiringlar yoyib olgan xamirlarimizga endi qiymamizdan solib chiqamiz xuddi tandirga yopadigan somsadeki orqasini tugib yaxshilab zichlab yopishimiz kerak bo'lmasa ichidagi mahsulotlar chiqib ketishi mumkin yaxshilab zichlab yopiladi orqasi hammasini xuddi shunaqa qilib o'rtaga yig'ib o'rtasini yaxshilab yopib tugib olamiz tugib olganimizdan keyin bitta tuxumni oqini sarig'idan ajratamiz alohida alohida idishga solib oqiga ozgina tuz solamiz sarig'iga ozgina sut solamiz tuxumni oqini yaxshilab vilkada ozgina aralashtirib tashlaymiz tuz bilan endi bu orada qozonni o'rta olovda yaxshilab qizdirib qo'ygan bo'lishimiz kerak qozoninglar albatta yaxshi qizigan bo'lsin bo'lmasa tushib ketadi somsalar har bittasini tuxumni oqiga botirib orqasini yaxshilab yopishtirib chiqamiz somsani yopishtirayotganda ozgina ushlab turish kerak shunda qozonga yaxshilab yopishadi qozonni albatta yaxshilab qizdirish esinglardan chiqmasin hammasini yopishtirib olganimizdan keyin endi tuxumni sarig'ini somsalarni ustiga surib chiqamiz o'rtasiga kunjut yoki sedana qo'yhishimiz mumkin hammasiga surib bo'lganimizdan keyin qozonni qopqog'ini yopib o'rta olovga qo'yamiz har o'n minutda qopqog'ini ochib yopib turamiz umumiy soati qirq ellik minutda somsa pishib chiqadi oxirgi o'n o'n besh minuti somsani yuzini qizartirishga ketadi qopqog'ini ochib parini chiqarganimizda somsalar bo'kib qolmaydi somsa yaxshilab ishib tegi qizarishni boshlaganda duxovkaga aylantirib qo'yamiz shunda zarqog'oz gazilarga qo'yish esinglardan chiqmasin man qo'yish esimdan chiqibdi olovini past qilib qizartiramiz mana qizarib chiqdi juda judayam chiroyli bo'lib chiqadi tagi tarafi ozgina kuyishi mumkin lekin hech xavotir qilmanglar qirg'ishda ozgina qirib tashlasanglar bo'ladi hech narsa qilmaydi mana chiroyli mazali somsalarimiz tayyor xuddi tandirdek mazali bo'lib chiqadi ichlari ham o'zi ham yumshoqqina tandir somsa xohlovchilar uchun juda judayam ayni muddao yoqimli ishtaha hammanlarga tayyorlab ko'ringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar